Hürmetli vatandaşlarımızı devamlaştırırız. Reis Xi Jinping Çavuşan'ın rehberi Kim Jong-un tarafından osal ahvalga kaldırıldı. İstikbal texamo osal boludu. Mavzuluk makale avval 9. ayının 3. günü Dünya Gazetede baş makale süpütü ilan kılındı. Andın ve bir tor bitik köçürüp besildi. Makale mındak başlandı. Çavuşan 6. qatım yadro sınığı elip barğan çağı dəl Şamin şəhərində altın kesək 5 dövlət yığını eçilib atqan vaqt doğru geldi. Cüngo qartılğanlığı bu işdən eniqli oldu. Bu tüncü qatım qısa emas. 20 dövlət yığını məzgili Çavuşan pat raketasına qılıb yaman qaraz bilən qalaymakançılıq payda qılıb gerçi Cungo Tashqi ishlar ministerligi ayıplagan bo'lsin-mu? Keyinchi nima ish bo'ldi? O'tmishda Beijing bilan Çavuşanning munosabati tutuq bo'lib keldi. Amerika Qo'shma Shtatlarining prezident Trump Jungoning cheklash iqtidori bor. Lekin Jungo uni mayotadi deb so'zlab keldi. Ameliyatda Çavuşan'dan xalq turmuşa kerak materiallar, strategik maddi boyumlar özlüksüz alda Jungo çigrası arqılıq özülmey Çavuşan'a kelip durdu. 8. ayının ahırda Maris 12 belgilik raketa Yaponiyanın Hokkaido өлkəsinin osmanidan uçup ötkende Bexatarlik komiteti muhokama qilib Çavuşan'a embargo yurgizmoqchi bo'ldi. Jungo bilan Rossiya birlikda Çavuşan'a embargo yurgizishga qarshi turib, Jungo Tashqi ishlar ministerligi hatto bayonot e'lon qilib, har qanday bir tarafdan bizning bo'sog'imizda ish terishiga qarshi turamiz deb ko'rsatganda xalqaro jamiyatga Jungo Çavuşan'ni qanot ostiga oldi deydigan bir ta'sir bergan bo'ldi. Lekin odatda munda qarilib keldi. Yadro sinaq qilish Beijingning qizil chizig'i. Bu qatimqini qabul qilg'ili bo'lmaydi. Amerika, Yaponiya, Koreya kutyapti. Bu qatim endi Jungo qat'iy niyatga keldi. Nepetni, ya'ni ham nepetni embargo qiladigan bo'ldi. Rasman Jungo Çavuşan'a chiqaradigan ham nepetni embargo qilamda deb strategik vaziyat bir kechada o'zgardi. Çavuşan'ning yadro qurollar taraqqiyot Çavuşan'ni eng tuvan chekda popoza qilish chekidan eshib ketdi. Chegaradan o'tib kelayotgan nepet, ham nepet to'shig'ichi mashinalar cheklanadigan bo'lsa, Çavuşan nima ahmoqlikni qilishi mumkin? Buni bilgili bo'lmaydi. Çavuşan 3. qatim yadro sınıqı elib barğan kundan boshlab ishdan avval Beijingga uqtirish qilgan emas. Jungoning ko'ngilda sam bor. Hozir Çavuşanning raketalari garchi Amerikaga yetib kelolmasa-mu, Shanghai, Beijing qatorliq shaharlar yanala Çavuşanning raketalari yetib keloladigan doirdagi shaharlar. Jungo tüvendekilerini o'ylanib baqsa bo'ladi. Birinchi, Amerika Çavuşan'ı nima qilarini bilmadi. Jungoga tashlab berib taqobil turmoqchi. Jungo Amerika bilan hamkorlashib Çavuşan'a zarba berish. Bu birinchi yo'l. Ikkinchi, Amerika yo'l qo'yib, Çavuşan'ni yadro davlati deb e'tirof qilib, munosabatni normallashtirish. Çavuşan bilan Jungo munosabati muhim ziddiyat bo'lish. Yalujan daryosini hosil qilib, Jungoni qo'rishav qilish, Jungoni to'limi pasib o'ringa tushirib qo'yish. Hozir ehtimollikni so'zlayapti-juma. Dünya Gazetesining bosh maqolasi. Uchinchi, Amerikaning qo'lida siyosat bo'lmagan ahvolda Yaponiyaning Osiyoda ikkinchi Isroiliya bo'lishiga yo'l qo'yish. Yaponiya Çavuşan'ning raketalarini to'sish, hatto tashabbuskorlik bilan Çavuşan'ning yadro aslahalariga hujum qilish.
Yaponiya şunun bilen onga mail bulup asası kanunu özgertiş. Yadro kurallarını terakki kıldırış. Ondaqda ämdili özgürlüş hasıl kılıp atkan Yaponiya Jungo münasibeti tədrici yamallaşır. 19. Qurultay açılış harpısı turganda Reis Xi Jinping Kim Jong-un tarafından bir osal ahvalga düşürüp koyuldu. Dünya gazeti Xitay tilida New York'ta nəşr qılındı. Bu 2002 yıllargacha bolgan arlıqda Uygurlar toğrusida nayt yaxşı esil xabarlarni berip kelgan edi, meydani mötedil edi. Taxminan şu 2002 yıllardan keyin bu gazetni Jungo o'zi setib oldi. Kompartiyaga pulga setildi gazet. Endi ashuna xabarni yozgan bosh maqolasida hozir yuqorqida 4 turlik ya 3 turlik alaydi yoki murakkab bir ahvolning yüz bir ihtimoli o'tirib qo'yib, agar Amerika o'zi qo'lsanmasa Chaushanga deydi, bundaqda Yaponiya O'rta Sharqdagi Isroiliyaga aylanib, bu yerga ta'tir kuchlarni Chaushandak yani birisidek ta'tir kuchlarni Yaponiya jazolaydi dedi. Yaponiya derhal yadro davlatiga aylandi. Biz sizlarga so'z demadik, vaqti yetmedi. Bir parça to'g'ri gazetega yozilgan bir parça maqola Yaponiya 100 soat ichida yadro qurollarini ishlab chiqara oladi deydigan bir xabar keldi. Hozir bu tahlilni Dünya gazeti Hanzo tilida nashr qilinadigan Dünya gazeti da'vatidir.